Uyinggacha topib bordingmi, o'rtoq? Qoyil lekin. Qo'rqib ketgandirsan. E, nimaga qo'rqaman? Isboti yo'q birinchidan. Ikkinchidan, mendan boshqasi bilan ham yurgandir. Qiziga tarbiya bera olmagan bo'lsa, menda nima ayb? Unaqa qizlardan nechtasi bo'lgan? Hammasi o'zini nafsi bilan menga yopishgan. Meni umuman aybim yo'q. Chaqaloqdek gunohsiz ekansan-da unda, oyni. Voy, kesatma. O'zing ham ja farishta bolamassan. Mendan battar qizlarga o'chsan-ku. O'rtoq, men hozir o'zgarganman. Qizlarni ahmoq qilishdan charchadim. Shu desang, yaxshi qiz bo'lsa, uylanib tinchgina yashamoqchiman. E, yaxshi qiz senga tegarmidi? Topilib qolar birortasi.